Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston milliy terma jamoasi va Falastin milliy terma jamoasi o'rtasidagi o'yindan so'ng matbuot anjumani bo'lib o'tdi. O'zbekiston terma jamoasi Jahon chempionati saralash bosqichidagi ilk uchrashuvini 0-2 hisobidagi mag'lubiyat bilan boshladi. Terma jamoamiz bosh murabbiyi Ektor Kuper o'yindan keyingi matbuot anjumanida quyidagi fikrlarni bildirdi. Hali oldinda o'yinlar ko'p va vaziyatni o'nglay olamiz. Men bugun juda g'azabdaman. Futbolchilardan bunday o'yin kutmagandim. O'tkazib yuborilgan birinchi golga qadar yaxshi o'ynayotgandik, lekin birinchi goldan keyin hammasi o'zgarib ketdi. Futbolchilar o'yinga e'tiborni yo'qotib qo'yishdi. Himoyada xatolar yuzaga keldi. Vaziyatni o'zgartirish uchun zaxiradan futbolchilar o'yinga qo'shildi. Ikkinchi hujumchini maydonga tushirdik, lekin bu ham yordam bermadi. Shuni aytishim kerak, saralash bosqichi endi boshlandi va birinchi o'yindan keyinoq yakuniy xulosani berish qiyin. Hali oldinda o'yinlar ko'p va vaziyatni o'nglay olamiz. Chempionat Asia muxbiri Tolibjon Qosimov Ektor Kuperga bir qator savollarini berdi. Bugun juda bir alamli mag'lubiyat bo'ldi. Osiyo Kubogida Turkmanistonga qarshi bahsni hisobga olmaganda, terma jamoamiz qachon chiroyli o'yin ko'rsatganini eslash qiyin. O'zbekiston terma jamoasi uchun hammasi kech bo'lmasidan iste'foga chiqish payti kelmadimi? Ektor Kuper, siz birinchi o'yindan keyinoq iste'fo so'rayapsizmi? Men buni normal holat deb hisoblamayman. Chunki biz endi saralashda birinchi o'yinni o'tkazdik. Hech qayerda dastlabki mag'lubiyatdan keyinoq murabbiy ishdan bo'shatilmaydi. Muxbir Tolibjon Qosimov, Falastin terma jamoasi ko'rsatgan o'yin haqida nima deya olasiz? Bizning terma jamoa qanchalik uzoqqa bora oladi? Ektor Kuper: Avvalo Falastin terma jamoasini g'alaba bilan tabriklayman. Jamoa bugun haqiqatdan yaxshi o'yin ko'rsatdi. Lekin men darhol bu jamoa haqida tayinli gap aytmagan bo'lardim. Chunki oldinda o'yinlar ko'p, vaziyat o'zgarib ketishi mumkin. Keyingi bosqichga chiqish uchun har bir ikki jamoada imkoniyat bor. Tolibjon Qosimov: Jamoangiz bugun jiddiy mag'lubiyatni qabul qilib oldi. Lekin oldinda hali Saudiya Arabistoniga qarshi o'yinlar bor. Falastindan ham kuchli jamoaga qarshi imkoniyatlarni qanday baholaysiz? Ektor Kuper: Men kecha aytgandim, ilk o'yinni g'alaba bilan boshlash juda zarur deb. Ammo bugun buning aksi bo'ldi. Boshidan xato bo'ldi va bunday bo'lishini hech kim kutmagandi. Vazifamiz mag'lubiyatdan tegishli xulosa chiqargan holda keyingi bellashuvlarga hozirlik ko'rish. Chempionat Asia sayti rahbari G'ayrat Hasibulin savollari: Quvondiq Ruziyev bilan Ikrom Aliboyevni, Sanjar Shoahmedov bilan Doston Hamdamovga almashtirilishini xato deb hisoblaysizmi? Ektor Kuper: Biz nima uchun almashtirishlarni amalga oshirdik? Chunki Quvondiq Ruziyev toliqib qolgandi. Ikrom Aliboyev haqida ham shunday desa bo'ladi. Yana shuni aytishim kerak, bu mag'lubiyatdan ko'p ham fojia yasash kerak emas. Bitta g'alaba hammasini yuvib ketadi. Shu bois hammani sabrli bo'lishga chaqiraman. Saralash bahslari yakuniga yetguncha kuchimiz kerak. Shundan so'nggina natija ko'zga tashlanadi. G'ayrat Hasibulin: Terma jamoamiz ko'rsatgan o'yin siz uchun uyatli emasmi? Ektor Kuper: Men buni uyatli demagan bo'lardim. Chunki maydonga tushgan futbolchilar baribir o'zlarini ko'rsatishga harakat qilishdi. O'yinimiz qanchalik uyatli yoki yaxshiligini saralash bosqichining oxirida egallagan o'rnimizga qarab ko'ramiz. O'yindan keyingi matbuot anjumanida Falastin bosh murabbiyi Nuriddin Ault Ali ko'z yoshlarini tutib tura olmay yig'lab yubordi. Uning fikrlari quyidagicha bo'ldi. Men qo'lga kiritilgan muhim g'alaba bilan butun Falastin xalqini tabriklayman. Bu g'alaba xalqniki, aziz muxlislarniki. Biz g'alaba uchun bor kuchimizni berib harakat qildik. Chunki yutishni juda xohlagandik. Hamma futbolchilar bir maqsad yo'lida harakat qilishdi.
Bugun hamma o'zini zo'r ko'rsatdi. Savol: jamoamiz g'alaba qozonishiga qanchalik ishongandingiz? Men murabbiy sifatida doim ijobiy natijadan umid qilishim kerak. O'yindan oldin bizni qo'llab turganlar ham, tanqid qilganlar ham bo'ldi. Men Jazoirdan kelib ishlayotgan murabbiyman va xorijlik murabbiy sifatida natija ko'rsatishga harakat qilaman. Agar keyingi uchrashuvlarni ham yaxshi yakunlasak, bundan hammamiz xursand bo'lamiz. Biz har bir raqibni hurmat qilgan holda o'ynaymiz. Savol: O'zbekiston kuchli jamoa, lekin bugun Falastinning omadi keldi. Keyingi o'yinlarda yanada yaxshirog'iga umid qilsak bo'ladimi? Javob: eng muhimi futbolda aslo to'xtab qolish kerak emas. Bitta g'alabadan keyin umuman havolanib ketmaslik lozim. Hali oldinda o'yinlar ko'p va har bir bahsga nihoyatda jiddiy qarash lozim, deydi Falastin bosh murabbiyi Nuriddin Ali. Haqiqatan ham bugungi mag'lubiyat ko'pchilik yurtdoshlarimizni, futbol muxlislarini niyatini puchga chiqardi hamda g'azabini keltirdi. Hech kim futbolchilarimizdan bunday 0-2 hisobida sharmandali mag'lubiyatni kutmagandi. Nima ham qila olardik? Yana terma jamoamizga muxlislik qilishda davom etaveramiz. Terma jamoamiz bosh murabbiyi Ektor Kuper va terma jamoamizga kelgusi o'yinlarda omad tilab qolamiz. 5-sentyabr kuni Jahon chempionati saralash o'yinlaridan tashqari Yevropa chempionat saralashi hamda bir qator o'rtoqlik uchrashuvlari o'tkazildi. Jahon chempionat saralash o'yinlari: Guam Maldiv 0-1, Filippin Suriya 2-5, Xitoy Taypey Iordaniya 1-2, Kuvayt Nepal 7-0, Kambodja Gonkong 1-1, Bahrayn Iroq 1-1, Singapur Yaman 2-2, Falastin O'zbekiston 2-0, Hindiston Ummon 1-2, Qatar Afg'oniston 6-0, Mongoliya Myanma 1-0, Tojikiston Qirg'iziston 1-0, Tailand Vietnam 0-0, Indoneziya Malayziya 2-3, Koreya Xalq Demokratik Respublikasi Livan 2-0, Shri-Lanka Turkmaniston 0-2. Yevropa chempionati saralashi: Gibraltar Daniya 0-6, Irlandiya Shvetsariya 1-1, Farer orollari Shvetsiya 0-4, Norvegiya Malta 2-0, Ruminiya Ispaniya 1-2, Izroil Shimoliy Makedoniya 1-1, Armeniya Italiya 1-3, Bosniya Gersegovina Liechtenstein 5-0, Finlandiya Gretsiya 1-0. Xalqaro o'rtoqlik uchrashuvlari: Yaponiya Paragvay 2-0, Gruziya Janubiy Koreya 2-2, Saudiya Arabistoni Mali 1-1, Shimoliy Irlandiya Lyuksemburg 1-0, Chernogoriya Vengriya 2-1, Peru Ekvador 0-1, Gonduras Puerto-Riko 2-0, Chili Argentina 0-0. Hozircha bizda shu, kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat.